pastki siydik yo'llarini yallig'lanishlari bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Uretritlar, sistitlar, prostatitlar degan narsalar bilan bog'liq bo'lishi mumkin va bundan tashqari peshob ozgina qizargan bo'lsa ham yoki to'q qizil rangda bo'layotgan bo'lsa, umuman qonli bo'ladigan bo'lsa, zudlik bilan shifokorga borish kerak. Ereksiyani buzilishi degani bu olatda yaxshi turmasligi degani. Eyakulyatsiyani buzilishi, xususan erta eyakulyatsiya degani erta bo'shanish degani. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan urologga murojaat qilishimiz kerak bo'lgan 5 ta eng asosiy holat haqida gaplashib o'tamiz. Ya'ni shu 5 ta holat uchraydigan bo'lsa, albatta urologga murojaat qilish kerak bo'ladi. Ungacha asosiy mavzuga o'tganimizgacha siz kanalga obuna bo'lishni unutmang, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ying. Shunda yangi joylangan videolardan birinchilardan bo'lib ogoh bo'lib turasiz. Demak, boshladik. Qanday holatlarda urolog shifokoriga murojaat qilishimiz kerak? Bu birinchi o'rinda siydik paytida, ya'ni peshob ajratayotgan paytimizda va undan keyin og'riq hamda achishishlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha siydik yo'llarimiz kuyganday bo'lib turib, og'riq achishishlar bo'layotgan bo'lsa, bu ayollar uchun ham, erkaklar uchun ham tegishli gap. Ya'ni ikkala jinsda ham shunaqa shikoyat bo'ladigan bo'lsa, shifokorga, ya'ni urologga murojaat qilish kerak. Bu pastki siydik yo'llarini yallig'lanishlari bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Uretritlar, sistitlar, prostatitlar degan narsalar bilan bog'liq bo'lishi mumkin va bundan tashqari nerv kasalliklari, ya'ni belda churralari, belda nervlar qisilib qolsa, nervda yallig'lanish bo'layotgan bo'lsa, u holatda ham sistalgiya deymiz, o'sha siydik qopida, siydik yo'llarida og'riq achish bo'lishi mumkin. Shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, zudlik bilan shifokorga borish kerak. Ikkinchi o'rinda, ya'ni ikkinchi e'tibor qilayotgan holatimiz bu peshobning rangi, xususan peshobda qon borligi. Peshob ozgina qizargan bo'lsa ham yoki to'q qizil rangda bo'layotgan bo'lsa, umuman qonli bo'ladigan bo'lsa, zudlik bilan shifokorga borish kerak. Bu eng ko'p o'rinda, ya'ni birinchi o'rinda bu tosh kasalliklar bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Ya'ni buyrak tosh kasalliklari bilan. Buyrakda tosh bo'ladigan bo'lsa, bu tosh ko'chib ketadigan bo'lsa, siydik yo'liga tushadi. Siydik yo'lining 3 ta tor joyi bo'ladi. O'sha tor joydan o'tadigan paytda o'sha joyda qirib o'tib ketish natijasida yara qilib qo'yib qonatadi. Buning natijasida siydik qonli bo'lishi mumkin. Lekin og'riq bo'lib turib, qonli siydik bo'lmagan holatda ham tosh ko'chgan bo'lishi mumkin. Faqatgina og'riqni o'ziga qarab yoki tosh o'sha siydik qonliligiga qarab tosh ko'chgan, ko'chmagan deb bo'lmaydi. Umuman olganda siydik qonli bo'lsa, zudlik bilan shifokorga borish kerak. Keyingi o'rinda uchraydigan sabablar bu yallig'lanishlar. Yallig'lanish bo'lgandan keyin to'qimalarda o'tkazuvchanlik buziladi, qon tomirlari ham ochilib qolishi mumkin. Yara bo'lib qolsa qonab ketadi, xuddi shunaqa. Yara bo'lib qolsa qonab, bu qon peshob bilan birgalikda tashqariga chiqadi. Bu narsa ham bo'lishi mumkin va uchinchi eng e'tibor berishimiz kerak bo'lgan holat bu albatta o'sma kasalliklari. O'sma kasalliklarda ham eng asosiy belgisi, ko'pincha eng birinchi belgisi ham aynan qon ketish bo'ladi. Istalgan joyda bu bachadonda o'smasi bo'ladimi, o'pkalarda o'smasi, umuman xuddi shuningdek siydik yo'llarida ham o'smalarida eng asosiy, eng birinchi belgisi bu qon ketish bilan boshlanishi mumkin. Shuning uchun ham qonli siydikmi yugurib borish kerak doktorga. Ko'radi, tekshirib ko'radi, nima sababdan bo'lyapti, shunga qarab turib tavsiya beradi. Bu ikkinchisi edi. Endi uchinchi biz borishimiz kerak bo'lgan holatlardan bittasi bu bel hamda qo'l sohasidagi og'riqlar. Bel sohasidagi og'riqlar bu buyrak sanchiqlari bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Ko'pincha nerv bilan bog'liq bo'ladi, lekin yana ikkinchi asosiy sabablar bu buyraklarda sanchig'i. Buyrak sanchiqlarining sabablari eng asosiy sabab bu tosh, haligi toshning ko'chishi va keyingi boshqa sabablari turli xil nuqsonlar yoki o'sma kasalliklari, nuqson yoki o'sma kasalligi bo'lib turib, shuning natijasida siydik yo'llar qisilib qoladigan bo'lsa yoki torayib qoladigan bo'lsa, buning natijasida buyrakda siydik to'planadigan bo'lsa, bu buyrak sanchiqlariga sabab bo'lishi mumkin. Asosiy sababi tosh baribir. Tosh ko'chadi, birdaniga siydik yo'lini tiqiltiradi, to'sadi. Shuning natijasida belda kuchli og'riq bo'ladi. Ko'ngillanishi, qayt qilishi bilan boradigan juda kuchli og'riq bo'ladi. Va quruq sohasidagi og'riqlar ham yallig'lanishlar bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Sistitlar, uretritlar, prostatitlar bular bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham shifokorga murojaat qilish kerak. Bel og'riyapti, quruq og'riyapti, borish kerak. Urologga ko'rinasiz, zarur bo'lsa o'zini kasali bo'ladigan bo'lsa o'zi davolaydi, bo'lmasa nevropatologga bo'lsa nevropatologga, nefrologga bo'ladigan bo'lsa nefrologga, umuman tegishliligiga qarab turib boshqa doktorga yuboradi.
To'rtinchi borishimiz kerak bo'lgan holatlardan bittasi bu ereksiya hamda eyakulyatsiyaning buzilishi. Endi bugungi kunda androloglar ham bor. Bu muammo bilan androloglar shug'ullanadi. Ereksiyaning muammolari bilan, eyakulyatsiya muammolari bilan, lekin ko'p joyda androlog yo'qligi uchun hozircha urologga borish kerak. Bu nima degani? Ereksiyaning buzilishi degani bu olatda yaxshi turmasligi degani. Eyakulyatsiyaning buzilishi, xususan erta eyakulyatsiya degani erta bo'shanish degani. Erkaklarda olat yaxshi turmaydigan bo'lsa yoki erta bo'shanish bo'ladigan bo'lsa, zudlik bilan shifokorga borish kerak. Bu nima bilan bog'liq? Ruhiyat bilan bog'liqmi, gormonlar bilan bog'liqmi, yallig'lanishlar bilan bog'liqmi? Buni tekshirib turib, aniqlab, laboratoriya tekshiruvlar qilinadi, zarur bo'lsa UZI qilinadi, zarur bo'lsa doktor o'zi ko'radi, o'sha prostatani barmoq bilan ko'rishi mumkin, boshqa bunaqa narsalarni qilib turib, keyin sizga sababini aytadi. Mana u narsa bo'lyapti sizda, gormonal buzilish bo'lyapti. Gormonal buzilish degani endi bu faqat ereksiya yoki faqat eyakulyatsiya degani emas. Umumiy organizmda hamma holatiga ham ta'sir qiladi baribir. Shuning uchun ham bu narsa zarur emas deb qaramaslik kerak. Va eng e'tiborli joyi olatan bu qon tomirga o'xshagan narsa bo'ladi, kavernos tana deydi. Bu joyda muammolari insult, infarktlardan oldin rivojlanayotgan qon tomir muammolari bo'lishi mumkin. Ya'ni bunga e'tibor qilmaydigan bo'lsak, keyinchalik insult yoki infarkt rivojlanish ehtimoli bor. Shuni ham oldindan prognoz qilish uchun ham sizda muammo bo'lyaptimi, ereksiya bilan bog'liq, borib turib shifokorga ko'rinish kerak. Ko'rinadi, muammo nimada bo'layotgan bo'lsa, aniqlab turib, shunga qarab turib tavsiya beradi. Va 5-chi sabab, bizning urologga borishimiz kerak bo'lgan 5-chi sabab bu peshob ajratish paytidagi muammolar. Ya'ni yaxshi siyolmaslik, quvuqda sidik qolib ketishi, tomchilab qolishi yoki kechasi ko'p marta peshob ajratishga chiqish. Bu narsalar ko'pincha prostatani kasalliklari bilan bog'liq bo'ladi, xususan prostata bezini adenomasi deymiz yoki hozirgi kunda prostata bezini giperplaziyasi deyiladi, yaxshi sifatli giperplaziyasi deyiladi. Ya'ni prostata kattalashgandan keyin prostata sidik qopidan keyin sidik yo'lini ustida turadi, sidik yo'lini o'rab turadi. Bu kattalashgandan keyin sidik yo'lini qisadi, natijada sidik pastga o'tolmaydi. Uni ustiga prostata kattalashgandan keyin ba'zan sidik qopini ichiga qarab o'sadi. O'sha joyda sidik qopini pastidagi retseptorlar ta'sirlaydi, natijada sidik qopida o'zi aslida sidik bo'lmaydi, lekin haligi prostata ta'sirlagani uchun ham tez-tez borib kelaveradi. Ya'ni yolg'on chaqiriqlar ko'p bo'ladi. Shuning uchun ham kechasida chiqish ham ko'p bo'ladi bunaqa odamlarda. Prostatada qandaydir muammo bo'lsa, bu yaxshi holatlarda o'sha aytganimiz prostatani adenomasi, yomon holatlarda prostatani o'smalari, ya'ni rak kasalliklari bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham bunaqa holat bo'ldimi, buzilish bo'lyaptimi, shifokorga borib ko'rinish kerak bo'ladi. Tekshirib ko'radi, har qanaqa shu aytilgan 5 ta holatda ham siyganda og'riq bo'lyaptimi, qon siyyapsizmi, belda yoki quvuqda og'riq bo'lyaptimi, ereksiya eyakulyatsiya buzilganmi yoki kechasida peshobga ko'p marta chiqyapsizmi yoki yaxshi siyalmayapsizmi, yaxshi siyalmaslik ko'proq uretritlar yoki uretran strukturasi deymiz, shu tashqi siydik kanalini berkilib qolishidan, bu surunkali yallig'lanishlar oqibatida berkilib qoladi ko'pincha. Bu narsadan yuzaga keladi. Bu bo'ladigan bo'lsa, bunga qarab turib davolanadi. Xullas, o'sha 5 ta asosiy belgi bo'ladigan bo'lsa, bu nima sababdan kelib chiqyapti? Urolog tekshiradi, tekshirib yoki o'zi davolaydi, yoki haligi aytganimizdek onkologga yuborishi mumkin, nefrologga yuborishi mumkin, nevropatologga yuborishi mumkin. Umuman tegishliligiga qarab turib boshqa tor doiradan mutaxassisga yuboradi. Sizda shu 5 ta kasallikdan, shu 5 ta belgidan qaysi bittasi bormi? Boring, shifokorga ko'rining. Bu bo'yicha, bu mavzu bo'yicha aytadigan asosiy gaplar shulardan iborat. Sizda yana qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, odatdagidek sharhlarda qoldirsangiz bo'ladi. Agar savolingizga kanalda javob berilgan videolar bo'ladigan bo'lsa, yurakchani bosib qo'yaman. Siz komment qoldirdingiz, sharh qoldirdingiz, yurakcha bosilgan bo'lsa, demak bilingki, qaysidir videoda bu savolingiz javobi bor. Ya'ni savolingizga tegishli bo'lgan kanalda tushuntirilgan boshqa video bor. O'shani qidirib topib ko'ring. Agar javob bo'lmaydigan bo'lsa, yoki qisqa tarzda yozma javob yozib beraman. Taxminiy o'zimni fikrimni yoki qaysi doktorga ko'rinishingiz kerakligini, yoki mana shu tarzda agar siz beradigan savol ko'lami kengroq bo'ladigan bo'lsa, mana shu tarzda batafsilroq video tayyorlab berishga harakat qilaman.
Kanalga obuna bo'lishni unutmang, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ying. Omon bo'ling.